Assalomu alaykum qadrdonlar, yaxshimisizlar? O'tgan safar bitta mangal qo'ygan edik. Ko'pchilik akalarimizga yoqib qolib, bozor chaqqon bo'lib ketdi. Lekin ko'pchilik olgan ulgurmadi. Shunaqa ulgurmay qolgan akalarimizga boshqatdan yasadik. Hozir ko'rsataman. Ko'rishinglar mumkin. Ko'ramizni qalinligi 3 mm, yonmaydigan kraskalardan sepilgan. O'rtasi bo'linadi, barbekyu qilib ishlatsanglar ham bo'ladi. Ishchi maydoni miramir. Mangalimiz o'zini korpusidan ajraydi. Har bitta ko'ramizni 10 tadan kavkazskiy six, bittadan yelpig'uchi bor. Hozircha bu ko'ramizni ikkitasi sotilib bo'ldi, 3tasi qoldi. Bittasi Toshkent shahriga, bittasi Samarqandga sotildi. 12 ta viloyatda turib bu mangallarni sotib olsanglar bo'ladi sizlar ham.